Assalomu alaykum, Tuline klinikamizning aziz kuzatuvchilari. Men Mahfuza Muhsinovna, ginekolog reproduktor, o'ziz shifokorman. Sizlarga bugun bizda Tuline klinikasiga kelgan savollarga javob berib o'taman. Inseminatsiya qilish uchun hayzni 3-kuni boriladimi o'ziga yoki 5-kunimi? Bu kabi savollar juda ham ko'p keladi. Inseminatsiya qilish uchun hayzingizni 2-dan 5-kunigacha borsangiz bo'ladi. Bu holatda nima qilinadi? Vaginalniy o'zi holatida tuxumdonlaringizda holatiga baho beriladi. Kistalar bor yoki yo'qligiga, endometriy holatiga, mioma yoki polip bo'ladigan bo'lsa, ularda qayerda va qanaqa holatda joylashganiga, tuxumdonda kistalar borligi holatlarida sizda inseminatsiya amaliyotiga to'sqinlik qilmaydigan holatlarda bor yoki yo'qligiga e'tibor berib o'tiladi. Yana bitta anaqa kelgan, savolimiz kelgan. Bitta analizga qarab turib, men homilador bo'la olamanmi yoki yo'qmi degan savolni berishadi. Qani endi sizlarga shuni imkoni bo'lganda albatta sizlarga yordam bergan bo'lardim. Bittagina varaqqa qarab sizlarga siz homilador bo'lasiz buncha oyda yoki buncha yildan keyin degan imkoniyat bo'lganda qo'limdan kelgancha yordam berardim. Ming afsuski, buni iloji yo'q. Nima uchun iloji yo'q? Siz qabulga kelganingizda sizda umumiy holatingizdan tashqari sizda vaginalniy o'zi qilib tuxumdon va matkani bachadonni holatini sizga to'liq tekshiruvdan o'tib turib, homiladorlik protsenti qay darajada shuni aytib o'tishimiz mumkin. Bachadonni orqa devorida jidkis, ya'ni suyuqlik to'planadi 18-22 millilitrgacha. Demak, Douglas bo'shlig'idagi suyuqlik to'g'risida aytilyapti. Douglas bo'shlig'ida odatda norma holatda 3 ta holatimizda suyuqlik to'planadi. Birinchisi hayz vaqtida, ikkinchisi ovulyatsiya davrida va uchinchisi siz aloqa qilgan aloqadan ertangi kunida suyuqlik to'planadi. Suyuqlikning miqdori 10-15 millilitrgacha bo'lishi mumkin. 22 millilitr bo'lsa, demak sizda qanaqadir yallig'lanish jarayoni ketyapti. Shuning uchun ginekolog bilan birgalikda davo muolajasini olib borib, faktor o'zi qilgan ma'qul. Tug'ruqdan keyin ayollarda organizmi necha yilda tiklanadi va qanday tekshiruv va bad berish kerak? Demak, tug'ruqdan keyin juda ham o'rinli savol. Tug'ruqdan keyingi holatda qancha vaqtda tiklanaman va qancha vaqtda men homilador bo'la olaman degan savol juda ham ko'p. Ayrim qizlarimiz bilaman, biz o'zbekmiz, O'zbekiston aholisi, ayniqsa ayollar hammasi bolajon, bitta farzandli bo'lgandan keyin qayta yana farzandli bo'lgisi keladi. Shu sababli agar organizmingizni to'liq yetilishini xohlasangiz, kamida 2,5 yil, 3 yil kutganingiz ma'qul. Va sizga kerakli tekshiruvlardan ayta olaman, umumiy qon tahlili, umumiy siydik tahlili va biokimyoviy tahlil. Shularga qarab, agar sizda defitsitlar, kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa analizlaringizda, shunga qarab to'liq tashxis qo'yilib, sizga qo'shimcha vitaminlar berilib, siz organizmingiz to'liq tiklanishiga biz yordam bera olamiz. Va shu sababli biz aytamiz, sog'lom ona, sog'lom bola deb. Juda to'g'ri savol bo'lgan. Ajralmalar bor, ya'ni qin sohasida ajralmalar bormanda davolanaman, lekin uzog'i bilan 2 haftadan keyin yana qaytalanadi. Demak, siz to'g'ri lecheniya olmayapsiz yoki bo'lmasam to'g'ri tekshiruvdan o'tmagansiz. Ajralmalar bor holatda sizda 2 tagina analiz qilinishi kerak. Birinchisi tryoxtochka, ya'ni qindan, bachadon bo'ynidan va siydik yo'lidan surtma olinib tekshiriladi. Ikkinchisi bo'lsa, xuddi o'sha bachadon bo'ynidagi surtmadan bakpassiv tekshiruv o'tkaziladi va sizda qanaqa infeksiya chiqishiga qarab turib, to'g'ri lecheniya xo'jayiningiz bilan birgalikda qilinishi shart. 5 santimetrli endometriozli kista bor. Nima qilsam bo'ladi? Farzandim yo'q hali. Demak, sizda endometriozli kistan holatidan kelib chiqib, bu necha yil davomida sizda bor? Bu bachadon naylarini yopib qo'yishiga sabab bo'lmaganmi?
va siz necha yildan beri homilaga harakat qilasiz. Shunga qarab to'g'ri tika qilishimiz mumkin. Va sizga qo'limdan kelgancha oddiygina gap bilan sizda endometrioidnikingizda sizga xalaqit beradimi yoki yo'qmi aytishim mumkin, lekin bu ko'r-ko'rona maslahat bo'lgan bo'lar edi. Sizga maslahatim qabulimizga keling yoki bo'lmasam reproduktolog qabuliga boring. Endometrioidning kista holatida homilador bo'lganlar juda ham ko'p. Ekodan oldin genetikani tekshirish qanchalik muhim? Ha, siz bilarmidingiz? Bizni klinikamizda genetik mutaxassis ham o'z ishini ustasi bo'lgan genetik mutaxassisimiz ham biz bilan birga faoliyatni olib borishadi. Qizlarga iltimos qilaman, profilini, shapkasini post ostida qoldirishadi. Genetik Yoqutxon Sirajiddinova. Agar sizda genetika jihatdan qanaqadir muammolar bo'ladigan bo'lsa, shu yerda raqam qoldiraman. Shu raqam orqali bemalol genetikimizda maslahatini olishingiz mumkin. Yana sizni qiynayotgan qanaqadir ginekologik yoki bepushtlik jihatdan savollaringiz bo'lsa, post ostida yozib qoldirsangiz, albatta kelib sizga javob beraman. Bizni kuzatishda davom eting. Hurmat bilan, sizning ginekologingiz Mahfuza Muhsinova.